Ko'rasan. Sizni ismingiz kim? Mardonqul. Mardonqul. Mardonqul hoji. Otangiz Jo'raqul. Jo'raqul. Ha. Urush qatnashdi. Urushda Mulla Hamroboni bojasi. Bojasi. Man o'sha Jo'raqulni o'g'liman, Mardonqul. Ha, Keyin Yayromurod shopir aytdi, shu hali yo'lga kelyapmiz. Shu bojangiz qandoq kutib olarkan dedilar. Keyin otamni aytdilarki, ana ko'rasan. Biza borgandan darrov xotinlarini chaqiradilar, bojam kelibdi. Katishka patishka qo'shma, piyoz bilan go'sht qovur, qarin go'sht qovur deb aytadilar dedi. Yo'q ey, dedi shopir. Keyin moshina mana bu ko'cha bor, do'ng bor edi, do'ngga qo'ydik, tushib darvozadan o'sha o'ydalidan kirib keldik. Bular endi yangi namoz peshini o'qib, kechroq o'qishgan ekan, tamom. Ha bojo, keling, keling, aytganingiz bo'ladi. Kampir, bojam kelibdi, qarini tushir, qarini go'shti, piyoz bilan boshqa narsa qo'shmadilar. Yangi Yayomurod shopir yaqasini ushladi. Biza yo'lga gapiruvdik, misol hali yetmasdan kabinkani ichiga. Bu odam qandoq eshitdi? Qarang olimligida, donoligida. Qarin go'shtga nima qilishdi? Ha, qandoq eshitdi bu odam? Undan keyin xotinlari keldi, qarinni oldilar, go'shtni qovurdilar. Keyin bir sichqon, bir 20 kishi o'tiribmiz shu mana bu yerda ko'yga. Shu burchakdan chiqadi, aylanib aylanib bu yoqqa keladi, shu burchakdan chiqadi, aylanib aylanib bu yoqqa keladi. Gapni gapga qo'shmaydi, hammani ko'zi o'shanga. Keyin domla bobom Xudoraman aytdilarki, Abdurov domlaga. Domlalar shu kitobni oling dedilar, sandal bor edi. Sandal shu tokchaga shuncha kitoblar taxlangan, bitta shuncha qalinliga kitobni oldilar. Man hozir o'qiyman, shu sichqon o'ladi, dumidan ushlaysiz, tizdan tashlaysiz, yerga tushmay bir nasibasi olib ketadi dedilar. Mulla Hamroboy. Mulla bobom Hamro bobomlar aytdilar. Sichqon oppoq, faqat ikki ko'zi qara, boshqa hamma joy oq sichqonni. Keyin kitobni olib berdilar, shundan ochdilar, qog'ozchalar qo'yilgan. Bir joyini o'qidilar, joyiga qo'ying dedilar. Yangi sichqon o'yasiga kirib o'ynayotgan keldi, o'ynab qaradi, o'yasiga kirib gir-gir aylanib o'lib qoldi. Atrofi ojirildi, dumidan ushladilar qog'oz bilan, tizzadan otuvdilarki, sharaka bir qush turgan ekan. Tappa ushladi, oldi ketdi. Ana olimlik, ana donolik, ana parvardigor bergan bilimi. Ana edi.